Iltimosim sendan, Alloh, inson kutar sendan panoh. Yigitni behuda burdini to'kma, yo'qchilik kelganda qaddini bukma. Yigitga davlat ber, davlat yarashar, yigitga savlat ber, savlat yarashar. Gullagan chog'ida xazondek to'kma, yo'qchilik kelganda qaddini bukma.